Futbol tarixidagi imkonsiz 5 ta gol. 5-o'rin, Mixail Lankom. Go'yoki oddiy подкат dek tuyulgan, ammo u to'pni shunday kesib yubordiki, to'p to'g'ri darvozaga kirib bordi. 4-o'rin, Papi Sise, Chelsiga qarshi. O'zaro aqlbovar qilmas trayektoriya bilan zarba berdi. To'p bumerangdek qayrilib, aniq девятка ga kirdi. 3-o'rin, Roberto Carlos. Deyarli burchak bayroqchasidan jinnidek aylangan zarba bilan to'p devorni aylanib o'tib, uzoq burchakka kirib bordi. Chap oyoqning sehri. Ikkinchi o'rin, Mohd Faiz Subri. Uning goli Pushkash mukofotiga sazovor bo'lgan. Jarima zarbasida to'p parvozda ikki marta yo'nalishini o'zgartirdi. Ham darvozabonni, ham fizika qonunlarini aldadi. Birinchi o'rin, Zlatan Ibragimovich. Angliya darvozasiga 30 metrdan o'ziga qarshi bisiklet zarbasi. Bu shunchaki gol emas edi. Bu sof san'at edi.